Opajonim! Bormisan, ukajonim? Jiyanim bilan keldingizmi? Esingizdami, shunaqa vaqtim beshikdan yiqitib yuborgansiz mani? Зато soppa sog'sanu. A? Soppa sog'man? Qo'yasalim, o'zimmi, shirintoyim o'zimmi? Mani aytyapsizmi? Navaramni gapiraman. Barishingni qil. Uy, jonim, uy, jonim. Danagidan mag'zi shirin ekanda. Qiynamasdan o'p. Buni iloji yo'q. Xuddi ukani o'zginasi ya. Ish qilib faqat ko'rinish o'xshasin-da, o'ziga emas. Qarab tur, chakishni o'zim o'rgataman, a? Man bir jiyanimni aylantirib kelay. Yoshlikdagi alamni olish vaqti keldi. Qaytar dunyo qaytishini opam bilganlarida edi. Sana aslida lo'lilar tashlab ketgan. Opamni bolasi. Mayli opa, yaxshi yetib oling. Bo'pti, yaxshi qolinglar. To'xta, bolam qani mani? Men bilmayman. Bolamni nima qilding? Podvalga qamab qo'ygandim. Xuddi siz bog'chadan mani urib olib kelgandek.